Bugun men pensionerlar uchun juda muhim masalani tushuntirib beraman. Yangi cheklovlar, yangi tekshiruvlar va pensiya to'lovlariga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan holatlar. Bu ma'lumot har bir pensionerga, pensionerning farzandlariga, chet elga chiqib kirib yuradiganlarga, ishlayotgan pensionerlarga va bank kartasi orqali pensiya oladiganlarga bevosita tegishli. Chunki bitta hujjat vaqtida topshirilmasa, bitta ma'lumot noto'g'ri kiritilsa yoki bitta talab e'tiborsiz qolsa, pensiya to'lovi kechikishi, vaqtincha to'xtashi yoki qayta hisob-kitob qilinishi mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Men sizga nima o'zgargani, kimlar xavotir olishi kerakligi, kimlar uchun hech qanday muammo yo'qligi, qanday istisnolar borligi va eng muhimi amalda nima qilish kerakligini oddiy tilda tushuntiraman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing, chunki bunday ma'lumotlar ko'pchilikka vaqtida yetib bormaydi. Keyin odamlar navbatda idorada yoki bankda muammoga duch kelib qoladi. Avval qanday edi? Ko'p pensionerlar pensiyasini odatdagidek olardi. Kimdir bank kartasiga, kimdir naqd pul shaklida, kimdir ishonchnoma orqali farzandi yoki yaqin qarindoshi yordamida. Ayrim ma'lumotlar eski tartibda, ya'ni hujjat olib borish, ariza yozish, mahalla yoki pensiya bo'limiga borib tasdiqlash orqali yangilanardi. Odamlar ko'pincha pensiya tayinlangan bo'lsa, endi umrbod o'z-o'zidan tushaveradi deb o'ylardi. Endi esa asosiy o'zgarish shundaki, pensiya tizimida ma'lumotlarni tekshirish kuchaymoqda. Bu cheklov deganda faqat pensionerga nimadir taqiqlanadi degani emas. Cheklovlar ko'proq pensiya to'lovini noto'g'ri olmaslik, yashash joyi, shaxsiy ma'lumot, bank rekviziti, chet elda bo'lish muddati, ishonchnoma muddati, ishga kirish yoki daromad ma'lumotlari kabi holatlarni nazorat qilish bilan bog'liq. Ya'ni davlat organlari pensionerning haqiqatda pensiya olish huquqi davom etayotganini, hujjatlari to'g'ri ekanini va to'lov kimga ketayotganini aniq bilmoqchi. Bu nimaga kerak? Birinchi sabab ortiqcha yoki noqonuniy to'lovlarning oldini olish. Masalan, odam vafot etgan, lekin hujjat vaqtida yangilanmagan bo'lsa, karta orqali to'lov tushishda davom etishi mumkin. Yoki pensioner chet elda uzoq muddat yashab, ayrim ma'lumotlarni yangilamagan bo'lishi mumkin. Ikkinchi sabab bank kartalari, plastik kartalar va elektron bazalar orqali to'lovlarni xavfsizlashtirish. Uchinchi sabab pensiyani haqiqiy egasi olayotganini aniqlash. Ayniqsa yoshi katta odamlar firibgarlarga aldanib qolmasligi uchun bu muhim. Birinchi cheklov, shaxsiy ma'lumotlar mos kelmasa, pensiya to'lovi kechikishi mumkin. Masalan, pasport yoki ID karta almashtirilgan, familiya o'zgargan, tug'ilgan sana bazada boshqacha yozilgan, yashash manzili yangilangan. Lekin pensiya bo'limidagi ma'lumot eski qolgan. Bunday holatda tizim avtomatik ravishda savol tug'diradi. Men amaliyotda ko'p ko'rganman. Pensioner opa pasportini ID kartaga almashtiradi. Bankda ma'lumot yangilanadi. Lekin pensiya bo'limida eski pasport raqami qoladi. Natijada karta to'g'ri, pensioner o'zi ham shu yerda, lekin to'lovda ushlanish bo'ladi. Shuning uchun pasport yoki ID karta almashganda faqat bankka aytdim, yetadi deb o'ylamaslik kerak. Ikkinchi cheklov, bank kartasi egasi va pensiya oluvchi shaxs mos bo'lishi kerak. Pensiya odatda pensionerning o'z nomidagi hisob raqamiga tushishi kerak. Farzandining kartasiga, nevarasining kartasiga yoki boshqa odamning kartasiga doimiy ravishda o'tkazish masalasida talablar qat'iylashmoqda. Masalan, 72 yoshli ota pensiyasini o'g'lining kartasiga tushirishni xohlaydi, chunki o'g'li bozor o'char qiladi. Lekin karta o'g'il nomida bo'lsa, bu savol tug'dirishi mumkin. To'g'ri yo'l, pensionerning o'z nomida karta ochiladi. Agar o'g'li pul yechib beradigan bo'lsa, qonuniy ishonchnoma yoki bankdagi ruxsat tartibi bo'yicha ish qilinadi. Uchinchi cheklov, ishonchnoma muddati va shakliga alohida e'tibor. Ko'p pensionerlar yura olmaydi, uzoqda yashaydi yoki kasal bo'ladi. Bunday paytda farzandi pensiyani olib beradi. Avval ba'zi joylarda og'zaki kelishuv yoki eski ishonchnoma bilan ish bitib ketardi. Endi ishonchnomaning muddati tugagan bo'lsa, u notarial tartibda rasmiylashtirilmagan bo'lsa yoki ma'lumotlar bazaga kiritilmagan bo'lsa, misol pensiya olishda muammo bo'lishi mumkin. Misol, ona 2023 yilda qiziga ishonchnoma bergan, muddati 1 yil. Qizi 2025 yilda ham shu qog'oz bilan pensiya olishga urinadi. Tabiiyki bu hujjat amal qilmaydi. Natijada pensiya yo berilmaydi, yo qayta rasmiylashtirish talab qilinadi. 4-chi cheklov, chet elga uzoq muddatga chiqib ketgan pensionerlar bo'yicha tekshiruv. Bu eng ko'p savol tug'diradigan masala.
Agar pensioner vaqtincha mehmonga davolanishga yoki farzandlari yoniga ketgan bo'lsa, har doim ham pensiya to'xtaydi degani emas. Lekin uzoq muddat chet elda bo'lish, doimiy yashash joyini o'zgartirish, konsullik hisobiga turish yoki O'zbekistondagi yashash manzili bo'yicha ma'lumotlar noaniq bo'lishi to'lovga ta'sir qilishi mumkin. Masalan, pensioner bu Rossiyaga nevarasini ko'rgani 2 oyga ketdi. Bu oddiy holat. Lekin pensioner bir necha yil davomida O'zbekistonga qaytmayapti. Kartadagi pensiyani esa boshqa odam yechib olayapti. Mana shu holat tekshiruvga tushishi mumkin. 5-cheklov ishlayotgan pensionerlar bo'yicha ma'lumotlar. Pensiya yoshiga yetgandan keyin ham ishlayotganlar ko'p. Bu qonuniy holat, ishlashning o'zi taqiqlanmaydi. Lekin ishga kirish, ish haqi, mehnat shartnomasi, soliq va ijtimoiy to'lovlar haqidagi ma'lumotlar bazalarda to'g'ri aks etishi kerak. Ayrim nafaqa yoki qo'shimcha to'lov turlari daromadga bog'liq bo'lishi mumkin. Masalan, oddiy yoshga doir pensiya olayotgan odam ishlasa, bu bir tartib. Lekin kam ta'minlanganlik asosidagi yordam, parvarish puli yoki boshqa ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bor bo'lsa, daromad oshgani sabab qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Shuning uchun men ishlayotganimni aytmasam ham bo'ladi degan fikr xato. 6-cheklov nogironlik pensiyasi va tibbiy ko'rik muddatlari. Agar pensioner nogironlik asosida pensiya olayotgan bo'lsa, tibbiy mehnat ekspertiza komissiyasi belgilagan muddat juda muhim. Nogironlik muddatsiz belgilangan bo'lsa boshqa masala. Lekin muddatli belgilangan bo'lsa, qayta ko'rikdan o'tish va hujjatni yangilash talab qilinadi. Masalan, iki guruh nogironlik 2025 yil 1 iyungacha belgilangan bo'lsa, pensioner meni baribir hamma taniydi deb yurmasligi kerak. Muddat tugasa, tizim to'lovni to'xtatishi yoki vaqtincha ushlab turishi mumkin. Keyin hujjat qayta tiklanadi. Lekin odam bir necha hafta yoki oy pul kutib qolishi mumkin. 7-cheklov boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi bo'yicha yosh va o'qish hujjatlari. Bu nafaqat keksalarga, balki pensioner oilalarga ham tegishli. Farzand boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan bo'lsa, ma'lum yoshgacha yoki kunduzgi ta'limda o'qiyotgan bo'lsa davom etadi. Agar talaba o'qishni tashlasa, sirtqiga o'tsa, akademik ta'til olsa yoki ma'lumotnoma topshirmasa, to'lov qayta ko'rib chiqiladi. Misol uchun 19 yoshli yigit otasidan qolgan pensiyani olyapti. Chunki universitetda kunduzgi o'qiydi. U 2-kursda o'qishni tashladi. Lekin pensiya tushishda davom etdi. Keyinchalik bu aniqlansa, ortiqcha to'langan pulni qaytarish masalasi chiqishi mumkin. 8-cheklov yashash joyi va ro'yxatdan o'tish masalasi. Pensioner boshqa viloyatga ko'chsa, Toshkentga farzandlari yoniga kelsa yoki qishloqdan shaharga ko'chib o'tsa, pensiya bo'limidagi manzil ma'lumotini yangilashi kerak. Chunki ayrim to'lovlar hududiy tartibda yuritiladi. Ayrim xizmatlar yashash manzili bo'yicha ko'rsatiladi. Misol, Samarqandda ro'yxatda turgan pensioner amalda Farg'onada yashayapti, bank kartasi bor, pul tushyapti. Bir qarashda muammo yo'q. Lekin hujjat tekshiruvi, ishonchnoma. Ijtimoiy yordam yoki tibbiy imtiyoz kerak bo'lganda manzil mos kelmasligi sababli idoradan idoraga borishga to'g'ri keladi. 9-cheklov ortiqcha to'lov aniqlansa, qaytarish talab qilinishi mumkin. Bu juda og'riqli masala. Ko'pchilik agar davlat o'zi pul tashlagan bo'lsa, men aybdor emasman deb o'ylaydi. Lekin amalda pensioner noto'g'ri ma'lumot bergan, o'zgarishni yashirgan yoki hujjatni vaqtida topshirmagan bo'lsa, ortiqcha to'langan summa undirilishi mumkin. Masalan, nogironlik muddati tugagan, lekin to'lov yana 3 oy tushgan. Har oy 1 million so'mdan bo'lsa, 3 million so'm qaytarish masalasi chiqadi. Shuning uchun har bir o'zgarishni vaqtida xabar qilish kerak. 10-cheklov tiriklikni tasdiqlash va shaxsni identifikatsiya qilish. Bu ayniqsa yoshi katta, harakatlana olmaydigan, chet elda bo'lgan yoki pensiyasini ishonchnoma orqali oladigan shaxslarga tegishli. Tizim pensioner tirikligini o'zi ekanini, to'lov boshqa odam tomonidan noqonuniy olinmayotganini tasdiqlashi kerak bo'ladi. Buning uchun ayrim holatlarda shaxsiy kelish, video identifikatsiya, notarial hujjat yoki vakil orqali rasmiy ma'lumot talab qilinishi mumkin. Kimlar xavotir olmasligi mumkin? Agar sizning pasportingiz yoki ID kartangiz yangilangan, bank kartangiz o'z nomingizda, pensiyangiz muntazam tushyapti, chet elda uzoq muddat yashamayapsiz, ishonchnomangiz yo'q yoki amaldagi ishonchnoma to'g'ri rasmiylashtirilgan, nogironlik yoki boshqa hujjatlaringiz muddat o'tmagan bo'lsa, vahimaga tushmang. Bu cheklovlar
hammani jazolash uchun emas, tartibni to'g'rilash uchun joriy qilinadi. Lekin baribir hujjatlarni bir marta tekshirtirib qo'yish foydadan xoli emas. Endi eng muhim nozik jihatlarni aytaman. Birinchi nozik jihat, pensiya to'xtashi bilan pensiya bekor bo'lishi bir xil narsa emas. Ba'zan to'lov vaqtincha ushlanadi, chunki hujjat yetishmaydi. Hujjat topshirilgach, to'lov tiklanishi va ayrim holatlarda o'tgan oylar uchun ham hisoblanishi mumkin. Shuning uchun birinchi kuni yo'q, pensiyamni olib qo'yishdi deb vahima qilmaslik kerak. Sababini yozma yoki rasmiy tarzda aniqlash kerak. Ikkinchi nozik jihat. Bank muammosi bilan pensiya bo'limi muammosi boshqa bo'lishi mumkin. Masalan, karta muddati tugagan bo'lsa, pensiya hisoblangan bo'ladi, lekin karta orqali yechib bo'lmaydi. Yoki bank hisob raqami yopilgan bo'lishi mumkin. Bunda pensiya bo'limi aybdor emas, bank rekvizitini yangilash kerak. Aksincha, bank kartasi ishlayotgan bo'lsa ham pensiya bo'limida hujjat muammosi bo'lsa, pul tushmaydi. Uchinchi nozik jihat. Ishonchnoma bo'lishiga hamma narsaga ruxsat degani emas. Ishonchnomada aynan nima yozilgani muhim. Faqat hujjat topshirishga ruxsat berilganmi yoki pensiyani olishga ham ruxsat berilganmi? Muddati qancha? Qaysi tashkilotlarda amal qiladi? Notarial tasdiq bormi? Mana shular ko'riladi. Men odamlar orasida qog'oz bor-ku degan gapni ko'p eshitaman, lekin qog'ozning mazmuni noto'g'ri bo'lsa, u yordam bermaydi. To'rtinchi nozik jihat. Chet elga chiqqan har bir pensionerning pensiyasi to'xtaydi degan gap noto'g'ri. Muhimi qayerda doimiy yashayotgani, qonuniy maqomi, ma'lumotlarni yangilagani va to'lovni kim olayotgani. Shuning uchun chet elda bo'lgan pensioner yaqinlari orqali emas, rasmiy manba orqali o'z holatini aniqlashtirishi kerak. Beshinchi nozik jihat, qo'shimcha imtiyozlar alohida tekshiriladi. Masalan, kommunal to'lov imtiyozi, parvarish puli, dori-darmon bo'yicha yordam, yolg'iz keksalarga xizmat, nogironlik bilan bog'liq imtiyozlar, bularning har birida alohida shart bo'lishi mumkin. Pensiona oddiy pensiyasini olayotgan bo'lsa ham. Qo'shimcha yordam uchun daromad, oila tarkibi, yashash manzili yoki tibbiy xulosa talab qilinishi mumkin. Birinchi qadam, shaxsiy hujjatlarni tekshiring. Pasport yoki ID karta amal qilish muddati, familiya, ism, tug'ilgan sana, JSHS raqami, yashash manzili to'g'ri ekanini ko'ring. Agar yaqinda hujjat almashtirgan bo'lsangiz, bankka ham, pensiya bilan shug'ullanuvchi bo'limga ham ma'lumot yangilanganini aniqlashtiring. Ikkinchi qadam. Bank kartangizni tekshiring. Karta o'z nomingizdami? Muddat tugamaganmi? Hisob raqami faolmi? SMS xabarnoma ishlayaptimi? Karta bloklanmaganmi? Agar karta muddat tugayotgan bo'lsa, oldindan yangisini oching. Pensionerlar ko'pincha karta muddati tugagani, pul tushmay qolgandan keyin bilishadi. Bu esa keraksiz asab va navbat degani. Uchinchi qadam, ishonchnoma bo'lsa, uning muddatini ko'ring. Agar farzandingiz, turmush o'rtog'ingiz yoki boshqa yaqin inson pensiyangizni olib berayotgan bo'lsa, hujjat qachongacha amal qilishini tekshiring. Ishonchnomada pensiyani olish, bank amaliyotlarini bajarish, hujjat topshirish kabi vakolatlar aniq yozilgan bo'lishi kerak. Muddati tugashidan oldin yangilang. To'rtinchi qadam, agar nogironlik pensiyasi yoki tibbiy xulosa asosidagi to'lov bo'lsa, qayta ko'rik sanasini yozib qo'ying. Telefoningizga eslatma qo'ying. Farzandlaringizga ayting, hujjatlarni oldindan tayyorlang. Tibbiy hujjatlar, poliklinika ma'lumotlari, ekspertiza xulosasi, avvalgi qarorlar tartibli papkada tursin. 5-qadam. Chet elga ketayotgan bo'lsangiz, oldindan maslahat oling. Qancha muddatga ketayotganingiz, pensiya to'lovi qanday davom etishi, tiriklikni tasdiqlash kerakmi? Konsullik orqali hujjat yuborish mumkinmi? Bularni aniqlashtiring. Qo'shnim shunday qilgan ekan degan gapga suyanmang, chunki har bir holat alohida. 6-qadam. Ishga kirgan bo'lsangiz yoki qo'shimcha daromadingiz bo'lsa, bu sizga ta'sir qiladimi yo'qmi aniqlang. Ayniqsa ijtimoiy yordam, kam ta'minlanganlik, parvarish puli, o'quvchisini yo'qotganlik yoki boshqa qo'shimcha to'lovlar bo'lsa, daromad o'zgarishi muhim bo'lishi mumkin. 7-qadam. Pensiya bo'limiga yoki davlat xizmatlari markaziga borganingizda og'zaki javob bilan cheklanib qolmang. Agar pensiya to'xtagan bo'lsa, sababini aniq so'rang. Qaysi hujjat yetishmayapti? Qaysi sana bo'yicha muammo chiqqan? Qaysi ariza kerak? Imkon bo'lsa yozma javob yoki ariza raqamini oling. Bu keyingi murojaatlarda sizni himoya qiladi. 8-qadam, hujjatlar papkasini tayyorlab qo'ying. Unda ID karta nusxasi, pensiya guvohnomasi yoki pensiyaga oid ma'lumot, bank rekvizitlari, ishonchnoma
nusxasi, tibbiy xulosalar, yashash manzili bo'yicha hujjatlar, farzandlar yoki vakilning telefon raqamlari bo'lsin. Yoshi katta odam uchun bu juda muhim. Chunki favqulodda vaziyatda farzandi qaysi hujjat qayerda ekanini bilmasa muammo cho'ziladi. 9-qadam ortiqcha pul tushsa darrov aniqlashtiring. Masalan, odatdagidan ko'proq summa tushdi. 2 marta to'lov keldi. Yoki siz huquqingiz tugagan deb o'ylagan to'lov yana tushdi. Bunday pulni darrov ishlatib yubormang. Keyin qaytarish talabi chiqsa, oilaviy byudjetga og'ir bo'ladi. 10-qadam rasmiy manbalarni kuzating. Qonunchilik pensiya tartibi, bank qoidalari va ijtimoiy to'lovlar vaqti bilan o'zgaradi. Shuning uchun eshitgan gapni emas, rasmiy idora, davlat xizmatlari pensiya jamg'armasi, bank va qonuniy maslahat manbalarini tekshiring. Bugungi asosiy fikr shuki, pensionerlar uchun yangi cheklovlar deganda vahim emas, hujjat, ma'lumot va to'lov tartibining qat'iqroq nazorat qilinishi tushunilishi kerak. Eng ko'p muammo pasport ma'lumotlari yangilanmagani, bank kartasi muddati tugagani, ishonchnoma noto'g'ri rasmiylashtirilgani, chet elda uzoq muddat bo'lish, nogironlik hujjati muddati o'tishi va qo'shimcha to'lovlar bo'yicha ma'lumot yashirilishi sababli chiqadi. Men sizga tavsiya qilaman, bugunoq hujjatlaringizni tekshiring, kartangiz muddatini ko'ring, ishonchnomani yangilang. Kerak bo'lsa, pensiya bo'limi yoki davlat xizmatlari markaziga murojaat qiling. Agar ota-onangiz pensioner bo'lsa, ularga bu masalada yordam bering. Ko'pincha muammo pensioner bilmagani uchun emas, farzandlar vaqtida e'tibor bermagani uchun paydo bo'ladi. Sizning hududingizda pensiya to'lovlari, karta, ishonchnoma yoki hujjat yangilash bo'yicha qanday muammolar bo'lyapti? Izohlarda yozib qoldiring. Men keyingi videolarda eng ko'p berilgan savollarga alohida javob beraman. Videoni foydali deb bilsangiz, albatta like bosing, yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Chunki bunday ma'lumotni vaqtida bilgan odam navbatda sarson bo'lmaydi, pensiyasidan kechikmaydi va o'z huquqini aniq himoya qila oladi.